Birinchi bo'lib kanal ochganingizda shuncha odamni qanday yig'aman degan fikr bo'lganmi? Yo'q. Bo'lmagan. Men даже kerak bo'lsa prosmotr, obuna, like degan narsaga umuman qiziqmaganman. Boshida ochaman degan paytim nima deganman? Ochaman. Umuman odamlarni kuttirmayman. Kerak bo'lsa har kuni bitta tekstni chiqaraman. Oldin men fanfiklarimni yozib bo'laman, keyin asta-asta finalgacha yozib bo'laman, keyin bitta-bittadan qismini chiqarib boraman degan narsa bo'lgan xayolimda. Keyin unaqa qilmaganman, 2-3 qismini yozganman deb birinchi qismini qo'yganman YouTube'ga. Keyin shunaqa aktiv yo'q edi, shunaqa yig'laganman. Aktiv bo'lsa shunaqa fanfik yozgim kelmaydi ekan deb yig'laganman. Keyin umuman obuna haqida o'ylamaganman. Keyin obuna haqida o'ylaydigan bo'lib boshlaganman. Boshida obuna haqida o'ylamaganman. Taxminan 15-20 odam bo'lgandan keyin shuncha odam bo'libdi deganman. Deganim shuncha akkauntlarda obuna bo'lganda keyin "Sen necha akkauntingda obuna bo'lgansan?" desa 5 ta 6 ta degan. Bitta odam kelibdi, qara, bitta odam begona odam qo'shyapti deb shunaqa xursand bo'lganman o'sha paytlari. Agar tanlash kerak bo'lsa fanfik chiqarishda Telegram va YouTube'dan qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? YouTube. Chunki ko'p odamda Telegram yo'qligiga bilib qoldim. Shuning uchun YouTube'ni tanlardim. Ko'p odamniki dadasiga, oyisiga, opasiga nimadirlarga ulangan bo'ladi. Shuning uchun YouTube ulamagan bo'ladi. YouTube'da tanlardim. Aynan nega fanfik yozishni tanlagansiz? O'qib bersangiz bo'lardi-ku. Ideyalar tiqilib yotganda g'oyalar. Nima qilay? Yozgim keldi. Shuning uchun yozdim. Ideyalar shundoq ko'p edi. Yozaman deb qo'ygan. Shuning uchun zerikkanimda yozganman. Kimni fanfikidan birinchi bor ta'sirlanib yig'lagansiz? Esimda yo'q. Umuman esimda yo'q. Birinchi kimni fanfikidan ta'sirlanib yig'laganman? Shunisi esimda bor, o'zimni fanfikimdan o'zim ta'sirlanib yig'laganman. To'rtta Dunay segir hikoyasini yengib olganicha o'zim ta'sirlanib yig'laganman. Lekin muallif o'zimman, shuni yig'laganman, shunisi esimda. Ba'zankiga shunchaki deyman, bitta hikoya-ku, shunchaki bitta odam tomonidan yozilgan-ku deb qo'yaman. Lekin ba'zilarga shunaqa yuragim boshqacha bo'lib ketadi-yu, mayli deb qo'yishim mumkin. Ba'zilarga yig'laganman. Aniq kimni fanfik ekanligi, kim ekanligi esimda yo'q. Sizga fanfik yozish yoqadimi yoki o'qish, yozish? Masalan, men avtobusda o'tiribman. Avtobusda o'tirgan joyimda fanfik yozishim mumkin. Shunchaki biror joyda o'tiribman, fanfik yozishim mumkin. Lekin o'qiy olmayman. O'qisam yotib o'qishimga to'g'ri keladi. Hissiyotlarga berilib, yoki o'tishim kerak, yoki nimalarni yotishim kerak o'qiganimda. Shuni tinchgina yozganim yaxshi. Fanfiklaringizni o'ylab yozasizmi yoki ideya kelsa yozib tashlaysizmi? Xo'sh. Masalan, men bir fanfik yozmoqchiman-ku, o'shani chiqarmasimdan oldin 2 kun uxlamay men uni yozaman. Lekin men hozir xayolimda уже 20 tadan ko'p fanfiklar ro'yxati turibdi. O'shadan birin-ketin chiqarishim kerak. Masalan, hozir ideya keladi-yu fanfikka. O'shani keyingi 22 yoki 23 ro'yxatga qo'yib qo'yaman. O'shani chiqaraman deb. Ozgina voqealarni esimda qoldiraman-da, shunaqa voqea bo'lishi kerak edi o'sha fanfikda deb qo'yaman. Keyin unga navbat kelganda uni ozgina voqealarni o'ylab olaman. Keyin uni tanishtiruvni, treylerini chiqaraman. Nima bo'lishini keyin men o'sha tanishtiruvni chiqargandan keyin 2-3 kundan keyin uni davomini chiqaraman shunaqa. O'sha payti 2-3 kun davomida men boy joyda o'ylab yotaman fanfikning davomini. U shunaqa voqea bo'ladi. Hammasini o'ylab olaman. Har bitta qismini yozganimda biror bir voqea beradi. Masalan, yo'lda ketyapti, shunchaki uyga borish kerak. Lekin men o'sha joyni yozib turgan paytim o'zidan-o'zi barmoqlarim nimadir qiladi, avtohalokatga uchradi deb yozib boradi. Keyin o'sha oxiri bo'ladi-da, keyin saqlanib qilishni bosadi, YouTube'ga qo'yib yuboradi, Telegramga yuboradi. Keyingi qismda shuni qanaqa avtohalokatga uchradi, nima bo'ldi, o'shalarni nima bo'lganini chiqarib berishim shart. Har bir masalan yozaman-ku, oldin 2 kun 3 kun uxlamay yozdim uni. Keyin men uni YouTube'ga, Telegramga chiqarishdan oldin yozib boshlaganimdan keyin bir nechta voqealar qo'shiladi. Olib tashlanmasa ham qo'shiladi shuncha voqea. Qo'shilib boraveradi. Shunaqa. Yozib turgan joyimning o'zida keladi ideya. Nega fanfiklarni sekin, ya'ni ancha muddatda tashlaysiz, ertaroq tashlamaysiz? Menga oson deb o'ylaysan.
ertalab tur, repetitor, undan soat nechada kel, ovqatlan, repetitor, dars qil. Masalan, hozir intervyu video yasayapman. Shunga vaqt ket, video yasa. Shunaqangi ko'p vaqt tak bu ideallarni, fanfiklarni taxlab chiqqunimcha shuncha vaqt ketadi. Mana hozir sanab chiqsam juda ko'p 5tami 6ta fanfik yozishim kerak. Dugonalarimda ham fanfiklar bor. U menga nima voqealar bo'lishini, nimalar bo'lishini hammasini aytib qo'ydi. O'shalarni ham yozishim kerak. O'zimni fanfiklarim ham tiqilib yotibdi. Qaysi biriga uspet qildim? Bittasini chiqarib bo'ldim deguncha, narigisini so'rab turishadi. Nima qilay, menga ham qiyin. Black Flower, Iblisning sevgisi, 4ta dugonaning sevgi hikoyasi, nimadir fanfik, xullas 6-7 ta fanfikim bor. Shuning uchun ko'p muddatda chiqadi fanfiklarim. Shunaqangi ko'p menda ishlar. Dunyoning ishi menda. Sizga kimning fanfiklari yoqadi va nega? Aytib o'tdim-ku, o'sha fanfiklari yoqadi. Aytib o'tgan, boya aytib o'tirganlarni iltimos yana aytmang, yarim soat bo'lib ketibdi bu videoga ham. Fanfik olamiga qanday va kim tufayli kirib kelgansiz? Buni ham aytdim. Men YouTuber orqali kirib kelganman. Xafa bo'lganingizda aynan qaysi so'z yoki gaplar o'zingizni otasiz? Bu shunchaki yengilishimi? Hali oldimizda to'fonlar ham bor. Seni xafa qilgan insonlardan albatta qazosingni olasan. Shu gaplar. Siz uchun baxt nima? Men uchun baxt bu pulda, yaqin insonlaring yoningda bo'lishida, o'zing sevgan insoning bilan baxtli bo'lishda baxt. Ilk eshitgan kepib qo'shig'ingiz. Adashmasam Sama Mone qo'shiqi. Nima uchun YouTube'ga kirib kelgansiz? Fanfik yozish uchun, birinchi navbatda fanfik yozish uchun kirib kelganman YouTube'ga.